Ko'rib turganingiz turli moddalarning molekulyar ko'rinishi, ya'ni zarrabin orqali bir necha barobar kattalashtirib ko'rsatilayotgan molekulalar. Bu temir, bunisi yog'och, bunisi tosh molekulalar. Mana bunisi esa suvning molekulalari. Ammo dunyoda bir suv borki, uning molekulasi umuman o'ziga o'xshamaydi. Diqqat, e'tibor bilan ko'ring. Ko'rib turganingiz zamzam suvining molekulalari. Buni ilk bor yaponiyalik olim Masura Emoto o'zining musulmon shogirdlari tavsiyasi bilan zamzam suvi ustida tekshirish olib borganda aniqlagan. Olimning ta'kidlashicha, zamzam suvi cherkov qo'ng'irog'i va musiqa ovozidan qorayar, azon ovozi va Qur'on tilovatidan esa tiniqlashar ekan. Ko'rib turganingiz, Reyn daryosidan suv ichgan insonning kuch-quvvati kamayishini kashf qilgan germaniyalik olim doktor Knut Pfeiffer u zamzam suvi ustida ham tajriba olib bordi va bu suvdan ichgan insonning rohatlanishini isbotladi. Tadqiqotlarni chuqurlashtirgan olim shunday deydi. Zamzam suvi har qanday sharoitda ham asl holatini o'zgartirmaydi, ammo boshqa narsalarni o'zgartiradi. Juda ajoyib tajriba qildim. Bir tomchi zamzam suviga 100 tomchi oddiy suvdan aralashtirdim. Qarasam, bu suv butunlay zamzam suviga aylanibdi. Keyin bir tomchi zamzam suviga 1000 tomchi oddiy suvdan aralashtirdim. Bunda ham oddiy suvning hammasi zamzam suviga aylanganini ko'rdim. Ovozlar zamzam suvini o'zgartiradi. Tadqiqotlarga ko'ra, zamzamning ilk otilib chiqqan yerdagi issiqligi 37 darajadir. Way of life. E'tibor bergan bo'lsangiz, doktor Knut zamzam suvini ovozlar o'zgartiradi deyapti. Bu gaplarni yapon olimi Masuro Emoto ham ta'kidlagandi. Bu ham Alloh taolo zamzam suvini biz ummatlarga bir mo'jiza o'laroq in'om qilganiga bir dalildir. Hazrat, Alloh taolo sizni jannati bilan mukofotlasin.